Qochib turib Husanboy. Bitta ichkarida ko'ra olasiz sigirlarni endi. Arzonchaga xazinasi mana. Bitta mana mana bitta oling, mana sigirimda ko'rishadi qanaqa katta. Akalarim 44 45 dan. Kelaverasizlar, faqat sut sog'aman degan akalarimga. Olib maza qiladigan. Mana sigirni o'zi to'n etib turibdi. Bitta orqasidan ham olib boring sigirlarni. Joning sog' bo'lgur. Mana qarang. Mana. Bak qarang. Mana o'rta. Mana sigir. Sog' bo'lsin. Mana bittasini olib boring, ko'rishuvlar. O'zi tushunadigani tushunadi aka buni. Mana. Oho. Bakindan sani degani. Mana bulardan oling aka, chotki ko'rinadi mana. Mana mana mani ko'zim bilan ko'rsa hammaligi. Mana aka, mana. Mana. Ha. Mana joning sog' bo'lsin. Bunaqa gigantlari ham bor. Ajdarlar aka, haqiqiy ajdarlar. Turruvi qarang. Yashang Husanboy, joningiz sog' bo'lsin sizni. Mana semental kelaverasizlar hurmatli akalarim. 99 kodi bilan 164 ta to'r. Arzoncha aka fermasida bo'ladi bunaqalar. Xalq xizmatida kunduzimi kechasimi aka? Shirin. Joningiz sog' bo'lsin sizni ham. Kamtarona mehnatimizdan yuqori baholaganlardan Alloh rozi bo'lsin. Oldin ham qo'yaman. Voy, mashalloh, mana bu turishini qaranglar mana.